Salom salom. O'rta, bugungi videoda tovuqdan epik videosini olamiz. Qani, videoga go. Hech ham Herrosiz qo'shib qo'yishib o'ynamaydi. Ay, xullas, o'sha Buratina Herroni qo'shib qo'ydim. Birinchi tovug'imizdan nima chiqarkin? Давай. O'l. What the fuck? G'o'rga tushamanmi seni o'llash uchun? O'la. Seni o'llamani, o'zim o'lib ketaman bunaqa ketishda, ey, tovuq. What the? Бля. Tovuqni o'llaman deb o'zim o'lib ketarkanman. Ha, mayli. Bo'l, seni o'l tezroq. Buratina Herro bilan urushamiz, короче, enamizni ko'ramiz, boshqa qilamiz. Oho. Yo, u meni enasini ko'rsatadi, yo men uni enasini ko'rsataman. Короче, burnini boshqa joyga tiqib qo'yaman. Ishga harakat qilaman, agar menikini qilmasa u. Короче, yana ochiq dunyoga chiqib olgan ekanmiz. Ikkinchi tovuqni qidiramiz. Kuchayib olsam ham katta gap u, ammo tovuq. Tu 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 tu. What? Minecraft fizika qonuniga yana bir marta tupurganini ko'rib turibman. Ha, mayli, buni Minecraft ya'ni yonib ketdi. Set down, set down, set down. Oh, shap, shap. Tovuqni qidiryapman, kirib bo'lib qoldim. Bitta galasi ko'p. Tovuq ko'rishmadingmi mabodo? Buratina chiqib qoladi tovuqni topgunimcha. Topgan tovug'imni ham uxlatdim, men darmaydi. Mah, mah, mah. Itdan ko'p ucharding-ku, nomard. Cho'chqa topildi, tovuq topilgan yo'q. Mah, mah, mah. Короче, да хуй qidiraman shekilli. Qidirgan. O, tovuq, молодец. Tovuqjon, bunisini yo'q qo'ymayman. Ey, yedi mana men. O'lib ket, o'l. O'lasanmi? Yo'qmi? Ey, tovuq, o'l, o'l, o'l. Birinchi epik narsamiz oltin olma va temir, sehrlangan temirli keyin olmas. Yaxshi. Oho. Qanday go'zal bu olam, diqqat. Короче, anu Herro ham chiqmasdan o'lyapti-yu. Nima bo'lyapti? Qanday go'zal bu olam, bir qara, bitta narsani o'chirib qo'ymagan bo'lsam bas. Parazit. Iye. Zombida temir tushdi. Va bu 99 ga 1% ga tushadi-ku. Men omadli ekanman, obunachilar. Короче, hamma narsani keyingi tovuqqa olg'a, tovuqlarga qiron ketamiz degan paytimda o'zimga qiron ketadigan bo'lib qoladi. Oltin va ana tovuq. Tovuqjon tovuq, tovuqlarning tovug'i, как раз ikkita tovuq. Yo'q, kilkadan boshqa narsa yo'qmi? Qilich ber. Qilich. Rahmat. Nima, bular bir xil deyarli hammasi. Bergan narsa. Epik utar narsa bermaysanmi, nomard? Qo'chqorjondan ham bersa zo'r ish bo'lardi-da, ammo bermaydi. Buratina ham, meni bunaqa ketishda Buratina, Buratina ham chiqarib yubordi-ku. Tovuq hozir topishim kerak. Degan paytimda tovuq chiqadi. Tovuqjon, seni o'ylash vaqting keldi. Ko'tani, ko'tingni yirtaman. Bu meni parod qildimi? Bu tovuq menga tovuq. Olmasli kilka. Nima, faqat sen kilka berasanmi? Ha, mayli, lekin olmasli. Uzun kuchaymasam bo'lmay ketyapti. Kreativ tovlaydi o'zi hamchi. Bu tunda o'tni bo'g'i ham chiqmaydi-da. Tunda anavi darmayt Buratina chiqishi mumkin. Lekin baxtimga shuncha ayniqam bor. Endi temir. Foydasi tegdi. Temirdan bronya yasab olsam. Mana yerda qisib turish kerak bu paytda. Temirdan bronya yasab olsam bo'ldi. Iynasini ko'rsataman. Yoqadigan narsa. Kama ham o'chib qolibdi, uni to'llash juda ham oson ekan. Просто tiqish kerak ekan mana ikkavi. Xullas, tezroq eritsa edi, men ham tezroq kiymaga ega bo'lib, iynasini ko'rsatib keldim. Balki tashqariga chiqar ekansammikin. Yo'q. Hech qachon. 3 ta temir. Bular. Musurdan battar. Musazavr musazi. Ha, mayli, endi bergan narsasidan kuchaytiramiz. Oyoq kiyim desam shim bu. Shim bo'lsin. Tezroq bo'l. Va kim uryapti meni? Topurdan katta yeysanmi? To'tanak. Yana bitta zombi. Yo'qol. Sanda manga emas. Har qanday raqibga yengaveraman. Nu. Mana deb tugadi, bittadan qoldi hammasi. Tovuqni izlab ko'ramiz. Tunda tovuq mana bo'ladi-yu, ha mayli endi. U jodugar, qandaysan? O'zingni zahringmi, o'zingni pishiraymi? What the fuck? Shuncha narsaga uxlatdi degan paytimda bitta tovuq chiqib qoladi. Aynan lay tovuq juvon. E, nima bu? What? Tovuqdan savdo qilsa bo'lar ekan. Yangilik, lekin savdo qilgandan epik narsani olib qo'yganim yaxshi-da. Bratishka, undan o'tib ket. Yo, tovuqni joni ko'pmi? Menga ko'p deyaptimi bu? Yo, dali. Tovuqdan birinchi marta savdo qilishni bildim. Oho. Tovuqdan savdo qilsam bo'lar ekan, qo'yil. Oh my god. What the hell? Demak, rejani dodasida qarang. Tovuqni o'laman, diamond tushadi, izumrud tushadi. Izumruddan esa tovuqdan kuchli narsa sotib olaman. Qanday? Zo'ra? E, gapirib gapirib bir tinga qimmat joyga tushib mana. Rapapapapa rapapapa rapapapapa. Tovuqdan savdo qilishdi qarang. Zo'r. Qanday zamonlarga qolib ketdik? Tovuqdan savdo qilsa ham bo'ladimi? U yana bitta tovuq. Qandaysan tovuq Jonbek jon jon jin jin jang. U ana mana shu bo'lib beradigan narsalar. Bo'lar ekan-u. Bo'lar ekan-u shunaqa narsa bersanglar. Ey. Toshli qilichni boshimga uraman. Zo'g'i yengaman xuromlarda. Ko'tanaklarni babi ko'tani yirtaman. Kunduz tushyapti. Urra! Birinchi kunni tugatib oldik. Deb sakrab No, mana g'oyat. O'tkazib oldik. Buratini ham chiqqisi kelmayaptimi? Chiqmaydimi? Kreativdan paydo qilishim kerakmi nima balo buni? Ha, tupurdim. Asosiy jangda qilaman. Hozir esa 3 ta 3 ta tovuq. Lekin qanday o'taman u tomonga? Tavakkal. Omad deymanda. Suvga tushdi reja qilgandim. Suv qo'yib yerga ham tushmadim. Oho, zo'r narsa bergansan, zo'r, zo'r, dahshat. Tovuq juvon, bu yoqqa kel. Qanisanlar, ey? Chekib tursam o'zi tushar ekan yonimga. 4 ta tovuq. Qanday omad deyman. Tush pastga. Ashuncha suv turib yana men yerga tushdim-a. Savdo hech qachon. Senlardan savdo qilgandan ko'ra senlarni o'ldim narsa olganim yaxshi, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri bo'ladi-da bu ish. Yo, ana yana bitta tovuq, ana bitta qisilib turibdi. To'xtab tur. Joy olib zarba bermasam sen ko'tanaklar. Nima berdi? Nima bir tinga qimmat musur narsalar ekan. Tasodifiy droplar desam bo'laveradi. Bu nima qanday Buratinani yengami? Kim meni urya? Sen hali meni urishga jur'at etdingmi? A, cho'chqa. Mana shu yerdan chiqib olayda. Hammasini ko'tini yirtaman, ey. Bunaqa parazit cho'ta bo'ladi deb o'ylamovdim men. Mes bu sehrlaydigan bir narsa blogiga yordam beradi. Короче, qani ana tovuq? Tovuq qani? Tovuq. Tovuq qani? Ana, qandaysan? O'lishga tayyorlan. O'zi yor yor, o'zi ketar yor yor. E, nagin chuv olaydi, IQ 1000 ku axir. Ikkitasini chuv olaman-da, keyin o'ylayman. Bir tinga qimmat musor narsa. Tasodifiy droplar desa ham bo'lar ekan senlarda. Xursand bo'lib o'tiribman. Epik narsalar. Ani qarmoq olishdan ayniqalar ham yaxshi edi bundan, ey. Qanisan? Loy bloklar qaniydi? Voy yaxshi tomoni mana shu oltin olmani berdi. O'lmagunimcha qo'ymayman endi sen ko'tanakda. Ko'tanak, mana ekan u tomonda. Tovuq juvon, o'ylash vaqting keldi. Yo sen bilan savdo qilgan yaxshimi, yo o'ylash yaxshimi tushunmayapman-da. Ha. O'ylash yaxshi ekan. Qishloqlardan ham battar ekansan, aka, tovuq. Uy, oltin olmalarni yig'. Hozir menda nechta o'zi oltin olma bo'ldi? 3 ta bo'ldi. Yeb qo'ymaganimda ko'proq bo'lardi. Oldingi payt bundan yaxshi berardi. Faqat bolta beryapti endi. Ehe, bolta zavod bo'lib ketdi. Temir blok beribdi. Tayyorani bersang bo'lmaydimi? Qizitishim shartmi ularni endi? Olmos bo'lmos degandek terib qo'yaver. Pastlik qilmasdan past tovuq. Tovuq menga tovuq bosh deb bekorga aytishmaganda. Ikkitadan chiqardi. Tovuq yo'qmi? To'g'ri qir ketganmi degan paytimda tovuq olaman-da. Tovuqjon, seni topdim. Men seni ko'ryapman. O'zi nima savdo qilasan sen? Hammasi bir xil ekan-ku. Daraja bilan temir bo'lagi. Olmos berchi bo'lmasa olmos. Noinsof, yog'och qilichni berib qo'ying, bo'ldi. Bu tovuqlar qayerda ekan, shuncha tovuq. Qirilib ketgan bo'lsa. O'lguncha quvib har yo'lda. Bu ana tovuq, ikkita tovuq. Tovuqjon o'l. Sen ham o'l. Mana nihoyat Musurza narsalar. Hech bo'lmasa kilka bilan mana bu berdi-ku. Yovdan kelgan bormidi? E'tibor bermagandirman balki. Shamaya bitta tovuq mashida o'lib ketibdi. Shamaya. Oho. Aba, zerikib ketdimi tovuq topolmasdan? Ehe. Ehe, tovuq ham chiqqisi kelmaydi bir yerdan yeb kelib olsam ekan. Keyingi videoda yer ham bo'lib yotibdi. Uy bo'lib ketsa, cho'lda tug'ib qolsam. What the fuck derdim da bunga qarab. Qo'chqordan yeb qilish kerak yo'q bo'lmasa. Qo'chqor tovuqdan ko'p ko'rinyapti. Degan paytimda tovuq olaman. Mana qo'yat, tu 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 tular. Qani maki? Bu ana mana oltin berishdi. Oltinni ko'tingga tiq. Menga olmas ber, olmas. Qani kech tovuq? U tovuq menga tovuq bosh. Qani kech tovug'i? Qo'chqor tovuqdan ko'p ko'rinyapti. Da bir tiyinga qimmat narsada xuy yig'ib oldim. Voy bu ikkinchi tovuqni topishga olg'a bo'lmasa. Sal tezlikdan yo'q, anaqa qilib olyapti. Vuy, muncha chiroyli bu onam. Endermenlar. Oho, gulni qarang. Olib ishim davom ettiray. Tovuqlar qidirishga olib, Qani? U tovuq miya tovuq bosh. Sen tovuqdan ham aqlli emas, ya'ni hatto. Degan paytimda tovuq paydo bo'lib qoldi. Qandaysan tovuq? Necha yildan beri topolmasdan yuribman. Bir tiyinga qimmat savdoyingni menga tiqishtirma. 5 ta olti olma va musur dasalar guruhi. Nima ham qilardim. Kallasini ishlatsa lekin dahuya narsa qilib olish mumkin bunlardan. Yo'q, deyishdan oldin mana bittaligimni unutmaymiz. Versiyada qilaylik desam, mana bitta 3 ta tovuq paydo bo'lib qoldi. O'lib, o'lib, o'lib. Aslida o'tli tovuq bitta zabda o'lib ketishi kerak edi. Mana shu qilichdan bergan ayniqsa. Diamond olmayaptimi bu? Yo'qol. Ikkinchi diamondni ber. Ikkinchi diamond. Voy vau, joni nima bo'lib po'latdanmi? Kondan ishlatsak mana shu narsa yaxshiroq. What? Temir vashim sekin sindiryaptimi buni? Mayli tupuramiz unga. Bir tiyin qimmat sehrlardan berganmi demak. Meni aldashibdi, men asqaman bu mod bir tiyin qimmatligi uchun. Videoni chiqaraman lekin. O'shaning uchun asabni o'ynatmanglar. Bir tiyinga qimmat musul narsalar ekan. Короче, mut yoqdimi, yoqmadimi o'zinglar bilasan. Telegram kanalimga tashlab qo'y. What? What? What the? O musuldan musur bo'lib qoladi-ku. Bu Telegram kanalimga tashlab qo'yaman, xohlasa o'tinglar, xohlamasa yo'q. Короче, o'zinglarda xohishinglar. Mut ko'rib tursa qanaqa musulligini. Tovuqdan savdo qilmoqchi bo'lsa, lekin o'tib qo'yaveryapman. Menga farqi yo'q. Yaxshi tomoni shu tovuq savdo qilishiga qadam bo'lyapman. Tovuq, mana nihoyat tovuq topildi. Necha daqiqadan beri qarayapman o'zi bu tovuqni. 10 daqiqadan beri qidirib yotibman ekan tovuqni. Nezoratli qilich. Mana nihoyat bir tiyinga qimmat narsadan, mana nihoyat bir tiyinga qimmat emas. Mana kilka qanaqa ekan? Bir xil ekan. Nezorat. Mana nihoyat bo'lar ekan. Mana shunaqa qurollar ham bersin, ey. Bu kiyim bor menda. U olmas, olmas qanday olaman? Ha, mayli endi qo'yaveraylik. Yog'och kerakli menda. Bu kilkalar bir tiyinga qimmat ekan. 2 tiyinga ham qimmat menimcha bu. Ma joning ko'p senlarda. Diamond ber, diamond. Apple g'ish. Bo'lar ekanmi mana shu yerda tovuqlar ko'p paydo bo'lishsa. Bir tiyinga qimmat. U ana bitta tovuq. Ha. Qo'yganimiz musur. U mana shu yerda tovuq paydo bo'lar ekan. Ha, tovuqlar zavodini topyapmiz. Ana, kilka. Mana nihoyat. Olmaslik kilka. Bo'lar ekan shunaqa narsa berishsin, yog'ini o'zim yeyman. Voy dod, shunaqa kunlarga ham yashar ekanman u. Давай. 1, 2, 3, 4. Oy, bratina, qaqa. Temir odam bo'ldimmi axir? Temir odam bilan yurishayapsan? No, brand. Uy, blo. Bitta zarba uchirib yubordimi? Ko'tanak, hamma yozadi, mana shu suv bilan o'ldirganman. Seni ham kerak bo'lsa o'ldiraman. Va kel. Va kel deyapman senga. Kel. He, o'ynayaptimi bu? Lika-lika o'yna, o'yna, lika-lika o'yna. O'yna, lika-lika o'yna. Ya, yana bitta zarba bilan uchirib yubordim meni. Bu safar emas. Buratinani o'g'zi laganday ochar ekan. O'g'zingga yog'im Buratina o'lib ketishdi senga. Короче, bu modam kerak bo'lsa Telegram kanalimda. Короче, vah. Mana g'oyat la'natlangan bir tiyinga qimmat musur Buratinani ham qirib tashladim. Короче, va tovuq endi chiqasanmi? Nima berasan endi? O'ldirman yaxshi narsa bermasang. Baribir o'ldiraman. Endi hisob gapirish kerak-ku. Bo'pti. Tepaga chiqib qo'yib olay. Короче do'stlar, shunaqa qilib videomiz tugadi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib obuna bo'lib qo'ying. Mod kerak bo'lsa Telegram kanalimda. Hammaga xayr, paka-paka. Bo'pti. Короче.